Assalomu alaykum Farg'ona Terak bozori obunachilari. Xudo xolasa mana bugungi kunimiz 23 yanvar 2026-yil. Arradan siqgan to'sinlarimizni va yumalaq to'sinlarimizni narx-navolarni chiroyli qilib yoritib beramiz. Agar bizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, bizga obuna bo'lishni unutmang. Like bosib, qo'llab-quvvatlab turing. Xudo xolasa eng оптом narxlarda, eng katta assortimentda yuklarimizni обзор qilamiz. Bizni manzilimiz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahar Qumtepa taxta bozorida joylashgan. Mana 7 ga 15 4,5 metrli Mirza Terak to'sinlarimiz bor mana. Holatlari juda ham zo'r. 7 ga 15 bu 4,5 metr uzuni. Buni 130 ming so'mdan qilib beramiz. Buni 4 metrlisi ham bor keyin 7 ga 15 ta mana bu tomonda. 7 ga 15 mana 4 metrli to'sinimiz. Holatlari juda ham zo'r. Mirza Terak haqqoniy bular ham. Bularni 110 ming so'mdan qilib beramiz xudo xolasa obunachilarimizga. 4,5 metrli mana 7 ga 13 bruslarimiz ham bor. Размер lari 7 ga 13, uzuni 4,5 metrli. Bularni 110 ming so'mdan qilib beramiz. Bularni ham 4 metrlilari bor, 7 ga 13 mana. Holatlari juda ham zo'r. Bularni 90 ming so'mdan qilib beramiz. Bularni 3,5 metrligi bor, 70 ming so'm, 3 metrligi bor, 60 ming so'm, 2,5 metrligi 45 ming so'm, 2 metrlisini 30 ming so'mdan qilib beramiz. Keyin strapilarga 12 ga 4 chorqirralarimiz bor. Xudo chorqirra bo'ladi bular. 12 ga 4 to'liq размер. Bularni 50 ming so'mdan qilib beramiz. Keyin juplilarimiz bor, murlatlilarimiz. Bularni 40 ming so'mdan qilib beramiz. Keyin bularni 3,5 bor 35 ming so'm, 3 bor 30 ming so'm, 2,5 bor 25 ming so'm, ikkisi bor 18 ming so'mdan bo'ladi. Keyin 4,5 5 metrlisi ham bor bu tomonda. 4,5 metrli mana jupligimiz. Bularni 50 ming so'mdan qilib beramiz. Bularni ham размер i 12 ga 4 bo'ladi. Keyin 5 metrlisi ham bor buni ham. 5 metrlisi mana 12 ga 4 Mirza Terak haqqoniy. Holatlar juda ham zo'r. Strapilar deb sotaveramiz buni ham. Buni 70 ming so'mdan qilib beramiz obunachilarimizga. Keyin garbil vassalarimiz bor mana bu tomonda. Garbil vassalarimizni 15 ming so'mdan qilib beramiz. Necha kvadrat desa bor. Keyin 2 metrli bir xilda lapet vassamiz ham bor bu tomonda. 2 metrli mana lapet vassalarimiz holatlari juda ham zo'r. Mana 2 metrli lapet vassalarimiz ahvoli. Xudo xolasa juda ham shishkanat vassalarimiz. Bularni kvadratini 17 ming so'mdan qilib beramiz xudo xolasa. Holatlari juda ham zo'r. Keyin 2 metrli shox vassalarimiz ham bor. Ularni kvadratini 10 ming so'mdan qilib beramiz. Vıt! Ha, uralmadi mana. Reykalarimiz bor keyin. Reykalarimizni 4 ming so'mdan qilib beramiz. 3 metrli, 4 metrlisini 4 ming so'm, kaltalarini 3 ming so'mdan qilib beramiz xudo xolasa bularni. Endi yumalaq to'sinlarimizni birma-bir обзор qilamiz xudo xolasa. Mana 6 metrli baquvvat to'sinlarimiz. Holatlar juda ham zo'r. Mirza Terak, ko'k terak bular ham. To'rida ham 2 pachka turibdi. Bularni 190 ming so'mdan qilib beramiz xudo xolasa obunachilarimizga. Keyin 5 metrli baquvvat to'sinimiz ham bor, qurug'i. Mana 5 metrli baquvvat quruq to'sinlarimiz holatlari juda ham zo'r. Mana. Xudo xolasa. Haqqoniy ko'k terak, Mirza terak bular ham juda baquvvat, qop-quruq. Bularni 180 ming so'mdan qilib beramiz xudo xolasa donasini. Uchko'tlarni bir boshdan ko'rsatingda bular juda ham shishkalan to'sinlarimiz, baquvvat hali qancha yuk desa ko'tarib turadigan bular. Keyin bulardan sal ingichkaroq 150 ming so'mlik 5 metrli to'sinlarimiz ham bor mana. To'g'rida 4 pachka turibdi. Bu bulardan sal ingichkaroq bular. Endi bir 90% shundan sotamiz o'zi основной, bu atroflarga ham, o'zimiz ustalarga ham. Bularni 150 ming so'mdan qilib beramiz obunachilarimizga. Keyin 4,5 metrli, 4 metrli to'sinlarimiz ham bor. Mana 4,5 metrli baquvvat to'sinlarimiz, 2 pachka, manada ham 1 pachka bor. Bir boshdan ko'rsatayim. Bular juda ham baquvvat bular. Bularni 150 ming so'mdan qilib beramiz. Mana shu 4D pachka mana baquvvat bu ham. Donasini 150 ming so'mdan qilib beramiz obunachilarimizga. Keyin o'sha 4 metrli sredniy to'sinlarimiz ham bor mana. 4,5 metrli deganim, 4,5 metrli sredniy to'sinlarimizni o'sha 110 ming so'mdan qilib beramiz bularni donasini. Juda ham zo'r bular ham. Keyin 4 metrli baquvvat to'sinlarimiz bor orqada. 4 metrli baquvvat to'sinlarimizni 130 ming so'mdan qilib beramiz. Xudo xolasa. Keyin 4 metrli sredniy to'sinlarimiz mana 3 pachka. Holatlar juda ham zo'r. Bularni 75 ming so'mdan qilib beramiz, xudo xolasa obunachilarimizga. Mana 3 metrli to'sinlarimiz ham bor. 3 metrli to'sinlarimizni 50 ming so'mdan qilib beramiz, xudo xolasa. Keyin xarilarimiz ham bor, mana xarilarimiz. 18 ga 18 xarilarimiz. Bularni metrini 80 ming so'mdan qilib beramiz, xudo xolasa. 6 metrli sarroblarimiz ham bor mana. Juda ham tekis 6 metrli sarrobga mana holatlari. Bularni 75 ming so'mdan qilib beramiz. Bulardan sal ingichkaroqlari ham bor, xudo xolasa. 6 metrli mana o'sha sal ingichkaroq strapila bopimizni 50 ming so'mdan qilib beramiz, xudo xolasa. Holatlari juda ham zo'r, strapilaga bo'laveradi bular ham. Keyin shifrlarimiz ham bor mana, shifrlarimiz Quvasoy yevro deysizlar, Quvasoy chek deysizlarmi? Farqi yo'q, undan ham bundan ham xudo xolasa bizda garantiyalar bor, zavodlar bilan shartnomalar qilganmiz. Uni ham buni ham 46 ming so'mdan qilib beramiz. 1 yilgacha garantiya beramiz to'rtta faslga, xudo xolasa. 200 tadan ko'p odam olgan odamga dastavkalarni qilib beramiz, xudo xolasa. Mana 5 metrli sarroblarimiz ham bor, ayvon to'sinlarga ham bo'laveradi bular ham. Bularni 60 ming so'mdan qilib beramiz, xudo xolasa. Nechta desalaring bor bulardan ham. Qo'l qurug'i bor, 60 ming so'mdan qilib beramiz, xudo xolasa bularni ham. Keyin bundan ham sal ingichkaroq strapila boplari ham bor. Mana o'sha 5 metrli aytayotgan sal ingichkarog'imiz 30 ming so'mligi bular. Holatlari juda ham zo'r mana. Ana. Juda ham chiroyli holatda. Bularni 30 ming so'mdan qilib beramiz, xudo xolasa. 4 metrli mana ustun boplarimiz ham bor, kashshega, tortqilarga. Bularni 20 ming so'mdan qilib beramiz. Bular sal baquvvatrog'i ham bor. Mana o'sha aytayotgan 35 minglik 4 metrli haqqoniy ustunlarimiz, xudo xolasa. Holatlari juda ham zo'r. Bular ham ko'kterakdan chiqqan. Kimga terak mahsulotlari zaril bo'lsa, bizga aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolasa ishlarni juda ham chiroyli qilib bitkazib beramiz. Sog' bo'linglar.